بسم الله الرحمن الرحيم. Hop, keyingi mavzu. Bu ham shunga daxli bor mavzu, shuning uchun ham o'qiymiz. 19-chi mavzu Nusrat haqida, chunki jihoddan keyin Nusrat keladi. Uni shartlari nima Nusratda, ya'ni? Bu yerda ba'zi muqaddimalar qildi, bu muhim emas. Buni ko'p gapirganmiz bu muqaddimadagi gaplarni. Ya'ni nima uchun jihod qilish haqida gapiribdilar, hozir gapirdik. Birdaniga mavzuga o'tamiz biz. Nusratni aslida 4 ta asosiy sababi bor. Buni ham batafsil biz Nusrat tamkin darslarida o'rganganmiz. Bu yerda ba'zi ishoralar qilib o'tamiz. Nusratni asosiy 4 ta sababi bor debdilar. Birinchisi iste'dod, ya'ni unga tayyorlanish. Iste'dod deganda bu o'zbekchadagi iste'dod emas. O'zbek tilida iste'dod desa bir narsaga qobiliyat nazarda tutilmaydi, iste'dod deganda. Unaqa nazarda tutilmaydi. Iste'doddan maqsad e'dod, ya'ni tayyorlanish. Nusratni birinchi sababi shu. Ikkinchisi ixlos. Alloh uchun bo'lish shu narsa, ya'ni vatan uchun, bir dunyo uchun, unaqa narsa uchun emas. Uchinchisi taqvo bilan amal qilish. To'rtinchisi Allohdan shu nusratni talab qilib so'rash. Ana shu 4 ta sababdan keyin inshaalloh nusrat keladi. Hop, nimaga hozir kelmayapti desa, chunki ko'pchilik hozir 4-chisidan boshlaydi. Qani endi boshlasa ham, balki faqatgina shu deyiladi o'zi. Ya'ni u nimaydi 4-chisi? Alloh yordam bersa endi deb o'tirish. Alloh yordam bersa endi nima qilardik endi deyish. Ha, bu 4-chisi ekan u. Undan avval 3 ta sharti bor. Ana shu taraflardan biror tarafni e'tiborsiz qoldirilsa, nusrat yo'qqa chiqadi. Ajri ham yo'qqa chiqadi uni. Ya'ni ajr ham berilmaydi, chunki siz ishni oyog'ini osmondan qildingiz. Hozir shularni bir-bir gapirib chiqadilar endi. Birinchisi nima dedik? E'dod, tayyorgarlik. Bu tayyorgarlikni bilishimiz kerakki, biz saromillardan farqimiz. Saromillar aytadi, e'dod 100% kofir bilan tengma-teng bo'lish kerak. Balki undan ustun bo'lish kerak, bo'lmasa jihod qila olmaysiz deydi. Mana unda sputnik bo'lsa sizda ham bo'lish kerak ekan. Vertolyot bo'lsa sizda ham bo'lish kerak ekan. Samolyot bo'lsa sizda ham bo'lish kerak ekan. Bu gapiga unga raddiya, birinchidan tarix, ikkinchidan hozir voqelik. Qur'on sunnati tamomlasa ham demoqchimanda, aslida Qur'on sunnat bilan rad qilinadi. Voqelikdan tarixdan deb. Men aytdik, tarixda musulmonlar hech qachon kofirlar bilan teng bo'lmagan biror jangda. Na Badrda, na Uhudda, na Ahzobda, na mana Tabuk g'azotida, naki Muta g'azotida qarasangiz, musulmonlar 3000, Muta g'azotida kofirlar 200000. Tasavvur qilyapsizmi? Bitta Hunayn jangida ozroq ko'p edi musulmonlar, 10000 deydi, lekin o'shanda ham mag'lub bo'ldi musulmonlar. Demak, umuman musulmon odam mana idodda kofir bilan teng yoki undan yuqori bo'lmaydi. Na adad jihatidan, na odat qurol yaroq jihatidan. Mana sahobalarning hayotini aytdik. Fil borda kofirlarda, sahobalarda yo'q. Boshqa asob anjomlar sahobalarda yo'q. Tarix guvohdik, endi hozir voqelikdan mana. Toliblar Amerikaga qanday g'alaba qildi? Haligacha toliblarda samolyot haydaydigani yo'q. Vertolyot haydaydigani yo'q. Uzoqdan turib uchiradigan raketasi yo'q. Bu ham juda ham sodda sudda. Sputnik yo'q ularda. Bu narsa paroxotlari yo'q, dengizda suzadigan. Suvosti kemalari yo'q, va hokazo. Oddiy qurol aslahalari bor edi. Qanday g'alaba qildi dunyodagi eng qudratli 2 ta imperiyaga? Nafaqat 2 ta, 3 ta imperiya. Birinchisi Britaniya, ikkinchisi SSR, uchinchisi Amerika mana. Qanday g'alaba qildi? Qilar ekan endi mana kofirlar o'zidan olyapti, nima qilay qildi deyapti. Demak, ana bu narsalar hech qachon teng bo'lmaydi. Endi sizga Qur'ondan dalil teng bo'lish shart emasligiga. Alloh Qur'onda a'iddu lahum dedimi? Bo'ldimi? Kofirlarga qarshi idod qilinglar. Yo'q, a'iddu lahum mastatotum min quvva. Qodir bo'lganinglarcha quvvatni tayyorlanglar degan. Undan uyog'i bizning zimmamizda emas. La yukallifullohu nafsan illa ma ataha. Alloh biror jonga unga bergandan boshqasini yuklamaydi dedi. Ana shundan ayrilamiz biz saroy mullalarda. Biz ham idod qilish kerak deymiz. Ha, hashakallar bebosh bo'lib chiqib ketavermaydi kofirning qarshisiga jang qilaman deb kapanni ko'tarib. Ha, idod qilish kerak. Ha, lekin o'z navbatda mana saroy mullalarga o'xshab fikrlamaymiz ham. Kim bu idod faqatgina mana shu qurol yaroq adatda emas.
moddiy narsalarda ma'naviy idod ham bor. Uki birinchi o'rinda odamlarga o'zi tushuntirish kerak. Nima uchun urushishimiz kerak biz? O'lsak qayerga ketamiz? Himmatni ko'tarish kerak odamlarda, g'oyani tushuntirish kerak, jihatdan maqsad nima? Va shijoatlantirish ham idod odamlarni. Mana jang paytida kerak bo'lsa nashida ham idod bo'ladi. Sahobalar ham nashida aytib urushardi. Nashida aytib masjid qurdilar. U ham bir ma'naviyatini ko'taradi-da odamlarni, ruhiyatini. Shuning uchun mana har bitta davlatda qarasangiz gimni bo'ladi-ku, ya'ni davlatlarda aytiladigan. O'shani ohangiga qarasangiz odamni jo'shqinlantirib yuboradigan ohang beriladi. To'lqinlantirib yuboradigan. Qichqirib yuboradi o'rtasida qaydir joylarda, ana shu o'zlariga mahya bo'lib yotadi. U kerak. Ya'ni bu ham bitta idod deyapti. Axborot bitta idod. O'zi bu sohada, ya'ni ma'naviy idod sohasida deyapti. Musulmonchalik oliy ma'naviyatlik askari yo'q yer yuzida. Chunki musulmon odam o'lsa shahidman deb urushadi. U tugash emas o'lim unga. Men yerda bola chaqasi qolib ketdi, endi ayriliq, judolik, shu bilan ko'risha olmaslik emas. Undan yaxshi bola chaqalar, undan yaxshi ahllar kutib o'tiribdi seni deb urushadi musulmon odam. Yashasa, Alloh manhajini tahqiq qiladi, ya'ni ro'yobga chiqaradi hayotda. Yer yuzida Allohni hukmini tatbiq qiladi. Shuning uchun ham bu borada ma'naviy oliylikda musulmonga yetadigani yo'q deydi. Mana Amerikani Afg'onistonda askarlarini aytib, qanchasi o'zini o'zi o'ldirib qo'ygan. Hatto jangdan qaytib borib Amerikada o'zini o'zi o'ldirib qo'ygan nechtasi. Musulmon odamlar hech qachon jangda o'zini o'zi o'ldirib qo'ymaydi. Bitta ikkita sodir bo'ladigan holatda u ham o'sha yarador bo'lib chidolmay o'ldirib qo'yganlar bo'lmasa musulmonlarda. Lekin soppa-soq turgan odam o'zini o'zi o'ldirib qo'ymaydi. Nima uchun? Chunki aqida bor musulmon odamda. O'lsa u shahid. Amallar bechoralarda aqida yo'q. Shuning uchun o'zi o'ldirib qo'yapti askarlar. Shuning uchun Alloh oyatda mana aytibdi, qarang, va aydu lahum mastata'tum min quvva. Qodir bo'lgan quvvatingizni tayyorlanglar va bo'ylangan otlarda dedi. U bilan Allohning dushmanini va o'zingizlarning dushmaningizni qo'rqitasizlar. Ulardan boshqalar bor, sizlar bilmaydigan, Alloh biladiganlar, o'shani qo'rqitasizlar. Kim ular? Sizlar bilmaydigan, Alloh biladigan munofiqlar. Men hozir aytyapmiz, qarang. Rasululloh asrida munofiqlar dami chiqmay yurgan. Bitta ikkitasi minin-sinin qilib qo'ysa ham, oyat tushganda birdaniga kelib tavba tazar qilib qolishgan, biz nima deganimiz yo'q deb. Hazillashuvdik, jiddiy aytmoqdik, shuning shunchaman debdi. Endi savol deyapman. Nimaga hozir bular bu darajada biz bo'lib ketdi munofiqlar? Televizorga chiqib munofiqlik qilyapti. Ha? Yomonlayapti mana jihatda mana marazini sochib yotdi, ijtimoiy tarmoqlarga chiqib olib, xohlagan gapini gapiryapti. Sabab mana shu narsa yo'q, Alloh oyatda aytgan. Turhibu nabihi adu wallohi va aduwakum va akharina min dunihim la ta'lamunahum Allohu ya'lamuhum. Ana shu 3-chi toifani munofiqlarni uki biz bilmaymiz, Alloh biladi uni. Lekin chiqadi oxiri keyin yuzaga. Ana o'shini qo'rqitadigan idod yo'q. Hech kim biladi mushugini pishdigan yo'q birontasini. Ana shu uchun chiqib og'ziga kelgan gapni gapiryapti. Ko'rasizmi nima uchun jihad kerak? Ana shuning uchun oyat davomida aytadi, mana va ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Nima ikki narsani nafaqa qilmanglar Alloh yo'lida sizlarga o'tuvlik qilib beriladi, sizlarga zulm qilinmagan holatida. Endi bu yerda odamlar keladida, mana axloqdan deydi, dars o'taman deydi. Halol haromdan dars o'taman deydi. Ana shu axloqingizda ham halol haromingizda ham saroy bulni chaypab tashlaveradi, modomiki jihod bo'lmas ekan. Mana chiqib chaypayaptimi? Bankda ishlashlikni halollab beryapti. To'g'rimi? Kreditga pul olib uylanishlikni halollab beryapti. Hech kim sizga namoz uchun ishdan keting demaydi, deyapti. Va hokazo. Hijobni quloq orqasidan uravering, deyapti. Bundan boshqa qancha maraz-maraz gaplarni gapiryapti. Bu narsalar odamlar ana shuni yomon ko'radi. Buni deydi, gapirish kerak, ogohlantirish kerak, odamlarni tushuntirish kerak deydi. Sizga aytyapmizki, tushuntiring, gapiring, mayli. Lekin ana shu munofiqni qo'rqitadigan quvvat, idod bo'lmaskan, bu to'xtamaydi. Ana shuning uchun Alloh axirina min dunihim, ana shu boshqalar bor ichinglarda deb qo'ygan. Ular bilmaysizlar, biz bilamiz degan. Bu ichimizda degan joyini boshqa oyatlardan olyapmiz. Amman haulakum min al-arab munafiqun va min ahli al-madina degan.
oyatda. Atrofdagi va Madinaning ichidagi munofiqlar bor degan, sizlar bilmaydigan. Musulmon odamga idod qilmasa, u musulmonlik uchun nusrat kelavermaydi, deyapti. Ya'ni biz o'zi haqimiz uchun o'z nusrat kelavermaydi, haqsan deb. Alloh bu dunyoni sabablarga bog'lagan. Islom mo'jizalar bilan g'alaba qilib ketavermagan hech qachon. Ya'ni hali ertaklardagidek yoki bir qarasangiz hali hindlarda shunaqangi aqidalar borki, mo'jiza sodir bo'lib ketaveradi. Unaqa emas. Bu bashar qo'li bilan Alloh nusrat beradi. Basharki idod qiladi. Mana Alloh qarang, rasuliga nusrat berganda mo'jiza bilan nusrat berishini aytadimi? Yo'q. Huvallazi ayyadaka binasrihi va bil mu'minin dedi. Mana Anfal surasini 62-chi oyatida Alloh sizni nusrati bilan quvvatlaydi va kim bilan? Mu'minlar bilan quvvatlaydi deydi. Demak, hatto payg'ambarga atrofida bashar kerak. Alloh o'zi shunday yordam berib qo'yavermaydi, Alloh yordam bersin deb. Idod kerak, ya'ni odamlar mu'minlar bilan yordam beradi sizga, deyapti Alloh. Shuningdek, maloyikalar tushirilsa ham hattoki. Masalan, Badr jangida maloyikalar tushirildi. Nechta maloyika tushdi? Alloh oyatda aytdiki, 3000 ta maloyika bilan Alloh sizga yordam bergan yetmaydimi dedi. Ol Imron surasining 124-126 oyatlarida agar sabr qilsanglar, taqvo qilsanglar, 5000 ta maloyika bilan ham yordam beradi dedi. Sizga savol. Maloyikani bittasi yerda ostin ustun qilib tashlaydi. 5000 maloyika nimaga kerak? Demak, maloyikalar yordam berish uchun kelmagan aslida. Agar yordam berish uchun kelganda, deyapmiz, bittasi yetardi. Kofir zotini tip-tekis qilib tashlardi. Ular nimaga kelgan unda? Shunchaki musulmonlarni ma'naviyatini ko'tarish uchun kelgan. Mana shuni Alloh o'z oyatida aytib qo'yibdi, o'sha Oli Imron surasining 126-chi oyatida: "Va ma ja'alahu Allohu illa bushra lakum va litatma'inna qulubukum bih va man nasu illa min indillahil azizil hakim." Alloh bu malaikalarda sizlarga shunchaki xush xabar bo'lsin dedi. Nusrat emas bu, ya'ni. Va qalbingizlar xotirjam bo'lsin dedi. Nusrat Allohdan. Bu nima degani? Demak, ma'naviyatinglar ko'tarilsin degani. Shuning uchun nima aytyapmiz biz? Ana shu maloika vazifasini bajaradi gohida axborot. Maloika vazifasini bajaradi gohida xila. Maloika vazifasini bajaradi gohida nashida kerak bo'lsa. U nima? Maloika vazifasi degani ma'naviyatni ko'tarish. Ya'ni sinib qolmaslik, o'ldik, tamom bo'ldik, xor bo'ldik, go'r bo'ldik deb. Ma'naviyat oliy bo'lar ekan inson g'olib bo'ladi. Farishtalar ana shu uchun tushgandi, deyapti Alloh. Toki musulmonlar tushunsinki, nusrat bu mo'jizaviy bo'lib sodir bo'lib ketavermaydi. Ya'ni shunday o'zi kofirlar yiqilib tushavera turgan joyda unaqa bo'lmaydi. O'sha maloyikalar o'ldirgan odamlar shuning uchun sanoqlik. Masalan, Badrda ha maloyikalar ishtirok etdi. Lekin sanoqlik odam maloyikalar o'ldirgan. O'zi sizga savol, nechta kofir o'ldi Badrda? 70 ta kofir o'ldi bor yo'g'i. 70 tasi asir tushdi. Endi qarang, musulmonlardan mayda 300 tasi bor hozir. Endi maloyikalardan 5000 tasi tushgan bo'lsa. 5000 ta maloyika, 300 ta sahobiy bor yo'q 70 ta odam o'ldirdimi? Mana shunda bor yo'q 70 ta odam o'ldirdi. Demak, maloyikalar odam o'ldirmagan deganli o'zi. Sanoqlik odam o'ldirgan. Nimaga keldi unda ular? Ana shu uchun keldi, deyapmiz, ma'naviyatni ko'tarish uchun. O'ldirib berish uchun emas, u kofirlarni. Hay barakatlar qilib turish edik o'zimizda, ana shu uchun kelgan. Demak, bu ishni maloyikadan boshqa bilan ham qilsa bo'ladimi? Ana shuni Alloh ko'rsatib qo'yishdi degan. Qiyomatgacha biz ichimizda maloyikalar chuvirmasligi mumkin jang paytlarida. Lekin o'zimiz shunday qilishimiz kerak degan narsani Alloh ko'rsatib qo'ygan. Hay barakatlar zo'r bo'lyapti, mana bo'ldi, hammasi tugadi kofirlar deb. Ana ularni kofirlarni ma'naviyatini tushirib, musulmonlarni ma'naviyatini ko'tarib turishlik uchun axborot urushi deyiladi buni. Hozir qarasangiz, mana Rossiyaning axborotini kuzating. Faqat ana shu o'zini o'zi maqtaveradi, musulmonlar xor bo'ldi, go'r bo'ldi, go'yoki o'ldirdik 20 ta terroristni, o'zi hech kim o'ldirgan yo'q. O'ldirsa haqli o'ldirgan. Bombardimon qildik terroristlarning bazasini deydi, bozorni bombardimon qilgan qarasangiz. Maktabni bombardimon qilgan, doktorxonani bombardimon qilgan. Ana shunaqa qilib yolg'ondan aldab xalqini, go'yoki biz kuchayib ketdik, mana bu dushman terroristlar xor bo'ldi deb uradi.
o'zini nimasini ma'naviyatini ko'tarish uchun odamlarni. Hamma davlatlarda shu. Shuning uchun doim aytyapmiz biz musulmonlar o'zi o'lgan ummatni suvga tepib, o'ldik, xor bo'ldik, durmaslik kerak. Bu maloikalar tushligidagi g'oyani tushunmaslik bu. O'shanga zid ish qilish. Yoki boshqa oyatda Anfal surasida mana 9-10 oyatlarida Robbilardan madad so'radinglar, mana shu Badrda kelgan mana. Sizlarga mustajob qildim, 1000 ta farishta bilan yordam beraman dedi. Buni sizlarga Alloh faqat xush xabar va qalbinglar xotirjam bo'lishligi uchun dedi. Nusrat esa Allohning huzurida. Yana mana Anfal surasining 12-14 oyatlarida aytadi. Robbingiz malaikalarga vahiy qildi, men sizlar bilanman. Sizlar bor nima qilinglar? Kofirlar kalasini olinglarmi? Yo'q. Birinchi undan ham avval. Kofirlar kalasini olish ham bor. Undan ham avval fasabbitul ladina amanu. Iymon keltirganlarni sobit qilinglar dedi Alloh. Ya'ni ma'naviyatini ko'taringlar ularni. Kofirlarni qalbiga men qo'rquv tashlayman. Bo'yinlarini ustidan chopinglar ularni va har bir bo'g'imlarini ustidan chopinglar. Bu kimga aytilgan? Bu faqat farishtalarga emas, mu'minlarga ham aytilgan gap. Farishtalarga aytilgan gap yuqoridagi qismi asosan. Uki sabbitul ladina amanu. Iymon keltirganlarni sobit qilinglar. Shuning uchun ham aytamizki, deyapti mana, hech qachon islom tarixida nusrat to'la qonlik idod bilan bo'lmagan. Qudrat boricha idod bilan bo'lgan. Mana, na adatda tenglik bo'lmagan, na udat, ya'ni qurol aslahada tenglik bo'lmagan. Ammo iymon bo'lgan. Ixlos bo'lgan, ana shu Allohning quvvati kelgan, shunda yordami kelgan. Sahobalar mana shuni aytardilar. Mana bir voqea bunga bitta misol. Abdulloh ibn Vahir radhiyallohu anhu musulmonlarni Mu'ta g'azotida shijoatlantirganligini qarang, deyapti. Mu'ta g'azotida 100 mingta romlik bor. Rum imperiyasiga urushga ketyapti sahobalar. Yana ularga arablar qo'shilgan, nasoro arablar, lahim, juzam shunga o'xshagan o'sha rumliklarga tobi bo'lgan arab qabilalari. O'shalar qo'shilgan 100 mingtasi. Natijada 200 ming odam bo'ldi. Sahobalar esa 3 mingtadan oshmasdi dedi. Nima qila oladi endi, savol qiling? 3 ming odam 200 ming odam oldida. Bu bir barobar emas, 10 barobar emas. 100 barobar ko'p bo'lyapti-da endi bu. 100 barobar, to'g'rimi? Balkam. Shunda Abdulloh ibn Ravoha turib musulmonlarga xutba qilganlar, qarang. Ey qavm, dedilar. Allohga qasam, sizlar yoqtirmayotgan bu narsa sizlar talab qilib chiqqan narsaning o'zi lekin, deganlar. Nima degani bu? Ya'ni hozir 3 mingta odam 200 mingta odamni oldida o'tirishni kim yoqtiradi? U kimni ko'zi uchib turibdi unaqangi narsaga? Kim yoqmaydi unaqa urush, to'g'rimi? Ha. Ana shuni aytayaptilar, sizlar yoqtirmayotgan shu narsa, lekin shu sizlar talab qilib chiqqan narsaning o'zi shu, ya'ni u nima? Shahodat. Yomon, to'g'ri, lekin nima? Yaxshi. Shahodat deganlar. Ko'rasizmi, qanaqangi fikr deyapti? Umuman ma'naviyatni tushirishlikka yo'l qo'ymagan. Biz odamlarga adat bilan urushmaymiz, son-sanoq bilan, ya'ni. Quvvat bilan ham urushmaymiz, qurol-yarog' bilan ham. Ko'pchilik bilan ham urushmaymiz biz, deganlar. Biz odamlarga din bilan urushamiz. Alloh bizni shu din bilan chunki karamlik qildi. Yo'lga chiqinglar. Ikki yaxshilikdan biriga yashasizlar. Hech kayfiyat tushirmanglar, deganlar. Yo zohir bo'lasizlar g'alaba qilib, yo shahid bo'lasizlar, deganlar. Odamlarni hammasini ma'naviyat ko'tarildi. Allohga qasam, Abdulloh ibn Ravoha to'g'ri aytdi, dedilar-da, shunday yo'lda davom etdi odamlar. Jang boshlandi. Ha, to'g'ri, shahidlar berildi. Abdulloh ibn Ravoha shahid bo'ldilar. Keyin mana Zayd shahid bo'ldilar Mu'ta g'azotida, ma'lum qissani bilamiz. Oxir Xolid ibn Valid vaziyatni qo'lga olib, odamlarni tirik olib chiqib keldi qolganini. Nima bo'ldi endi, deydi mana. Obor bekorga o'lib kelding, deydi. Bekorga o'lib kelganligi yo'q. Shahar bedaroza emas degan narsa ko'rsatib qo'yildi kofirlarga. G'orga muomalasini qilavermaydi musulmonga. Ana shuni hozir aytyapmiz. Shunaqa musulmonlarda idod, urush yo'qligi uchun kofirlar xohlagan muomalasini qilaveryapti. Eng odamni bugun jahlini chiqargan, alam qilgan narsa odamga. Bugun hozir mana xohlagan davlatingizga borsangiz, bitta ayolcha, bir tepsangiz o'lib qoladigan ayolcha, bir ba'zangidek erkakni qulining kishan solib, xohlagan muomalasini qilib o'tiraveradi unga. To'g'rimi? Hech narsa deya olmaysiz. Bir tepsangiz o'ladi aslida, qarasangiz mana. Lekin hech narsa deya olmaysiz.
xohlagan muomalasini qiladi, jirkiydi, so'kadi, kerak bo'lsa uradi ham, xohlagan muomalasini qiladi. Nimadan mana shu narsa? Jihod yo'qligidan deyapmiz. Agar jihod bo'lsa, buni qilib xohlagan muomalasini qilavermaydi hamma musulmon odamga. Mana shu Allohdan kelgan nusratni e'tiqodi deyapman. Sahih e'tiqod shunaqa bo'ladi. Ya'ni unga e'dodni qo'ldan kelgancha qilamiz biz. Keyin nusrat Allohdan deymiz. Xo'p, ikkinchi nuqta dedik, ya'ni nusrat sabablaridan ixlos bo'lish kerak degandik. Ya'ni Alloh uchun urushilinadi. Qiynalib ketgandan, boraga joy qolmagandan emas. Allohning kalimasi oliy bo'lsin uchun urushilinadi. Boshqa bir sababdan emas deyinyapti. Buni hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, bir odam g'animat uchun urushadi, bir odam nomi chiqish uchun urushadi, bir odam uni ko'rib qo'yilishi uchun urushadi, ko'zing ko'rsaman deb. Qaysi biri Alloh yo'lida degandikda aytdilar, kim Allohning kalimasi oliy bo'lsin deb urushsa, ana shu Alloh yo'lida bo'ladi. Agar vatan uchun urushsa, shunchaki uni qoni to'ymay qolgani uchun, gaz yo'q, svet yo'q deb urushsa, u jihod deyilmaydi bunaqangi urushlarni. Musulmon odam qandaydir bir tog'utni hukmini mustahkamlab berish uchun, yoki sultonning hukmini, yoki bir partiya uchun, yoki qandaydir bir muayyan tabaqa uchun, jins uchun, qandaydir bir davlat uchun urushmaydi. Yoki bir odamni olib, o'rniga boshqa odam olib kelish uchun, hali aytganimizdek, qora eshikdan tushib, oq eshikka o'tirish uchun urushmaydi musulmon odam. Yoki qandaydir bir partiya g'alaba qilish uchun urushmaydi, deyapti. Bir johiliyat nizomini ketkizib, o'rniga yana bitta johiliyat nizomini olib kelish uchun urushmaydi. Hozirgi kunda mana demokratlarning urushidan maqsadi shuda. Masalan, mana Suriyada qarasangiz ham 100 mingta toifa urushib yotibdi. Hammasi mujohid demaymiz ularni biz. Ularni qanchasini maqsadi Bashar tog'utni olib ketib, uniga bitta demokrat tog'ut olib kelish yana. U qora eshikdan tushib, oq eshikka o'tirish. Uni jihod demaymiz biz hech qachon. Mana shuni aytilyapti. Bir nizom johiliyni yo'qotib, uniga yangicha bir nizom johiliy olib kelish bu jihod deyilmaydi. Lekin nima uchun urushilinadi? Tamomiy zulmni yer yuzidan yo'qotish uchun urushilinadi. Va tog'utlar hukmini tamomiy hamma makondan to'xtatish uchun urushilinadi. Johiliyat nizomini qayerda bo'lsa ham yo'qotish uchun yerni hammasida musulmon odamning amali umumiy bo'lishligi uchun urushilinadi. Shuningdek, musulmon odam bir yerni bosib olib, uni boyliklarini egallash uchun urushmaydi. Kofirlash uchun urushadi, mustamlaka deyiladi ya'ni. Va u yerdagi xalqni o'zini ishchisi qilib olish uchun urushmaydi. Yoki musulmon odam bir ulkani o'zini tijoratini rivojlantirish uchun uni bosib olish uchun urushmaydi. Ya'ni mana hozir kofirlar siyosatda shu bir ulkanni bosib oladi-da, keyin tovarlarini o'sha yerga sotadi majburlab. Musulmon odam bu uchun urushmaydi, deyapti. Musulmon odam nima uchun urushardi? Insonni maxluqqa qullikdan, molga qullikdan, shahvatga qullikdan Allohga qullikka olib chiqish uchun urushadi. Musulmon odam shuningdek bashariyat o'ylab chiqqan bir nizomlarni tatbiq qilish uchun urushmaydi. Ya'ni aytganimizdek, demokratiyami, konstitutsiyami, odamzodning miyasidan chiqqan sarqit, ana shunaqa narsalarni tatbiq qilaman deb urushmaydi. Kapitalizmmi deyapti mana. Sotsializmmi yoki boshqa shunga o'xshagan iqtisodiy, ijtimoiy nizomlarni tatbiq uchun urushilmaydi. Allohning manhaji tatbiq bo'lsin uchun urushilinadi. Ana bunaqangi niyatda urushadigan musulmon bo'lsa, Allohdan nusratga haqlidir. Agar o'ldirilsa, shahodat ajriga haqlidir. Xullas, bu ikkinchi sharti nusratni dedik, u nima? Ixlos. Uchinchi sharti taqvo bilan amal qilish dedik. Hamma sohada hayotda. Bi taqvo, bi amal bo'lar ekanmiz, Allohim o'zing nusrat ber degan gaplar befoyda. Umar radhiyallohu anhu askarlariga qilgan nasihatlarini o'tdi-ku, xulafolar darsida o'qishni siyratida. Dushmandan qo'rqishingdan ko'ra gunohingdan qo'rq deganlar. Chunki dushman gunohingdan keladi senga. Musulmon odamga quruq idod kifoya emas. Qurol-yarog'larni tayyorlab qo'yib boshqa, mana aytyapmiz, kofirlarda hamma idod bor. Nima qilib qilmayapti? Chunki taqvo yo'q, amal yo'q ularda. Bu idodni chunki aytyapti, mana mu'min ham qilaveradi, kofir ham qilaveradi. Har qanday jangchi qilaveradi idodni. Shuningdek, quruq ixlos ham kifoya emas, deyapti Alloh uchun degan gap. Mana hozir ko'pincha mujohidlar ana shuni unutib qo'yadi-da, ha Alloh uchun yuribmiz deydi. Ha, amal kerak, Alloh uchun yurgan bo'ldi emas. Amal qilish kerak, taqvo qilish kerak. U endi
o'rganish kerakmi amalni nimaligini, xulqni, fe'l atvorni to'g'irlashlik uchun? Darsni eshitish kerak shu uchun. Qur'on, hadis, tafsirini, sharhini eshitish kerak. Bu quruq haligi birashura qisqa darslar emas. Shu bilan shuni biz doim takror aytyapmiz. Mujohid odam xususan mana janglar to'xtab turgan paytida ilm o'qish kerak. Qisqa haligi quruq shijoat qo'zg'aydigan darslar bilan iymon hosil bo'lmaydi. Odamda dinning mohiyatini tushunish, iymon hosil bo'lish uchun to'liq bir boshdan tizib eshitishlik kerak darslarni. O'shanda amal taqvo hosil bo'ladi. Amalsiz quruq iymon foyda bermaydi deyapti. To'g'ri, kofir demasligimiz mumkin odamni biz. Kufrdan yaxshi o'sha ham. Lekin bu rosih iymon deyilmaydi. Ya'ni mustahkam iymon deyilmaydi. Agar ana amallar, a'zolar amallari bilan tasdiqlansa, ana uni iymon desak bo'ladi. U nima amal desang, Alloh buyurgan barcha narsa amal. Alloh qaytargan barcha narsadan tiyilish ham amal. Sirdayu oshkorada Allohdan tiyilish, Alloh buyurganini qilish, qaytargandan tiyilish amal. Ana shunda musulmon haq mu'min bo'ladi. Shunda Allohning nusratiga haqli bo'ladi. Alloh oyatda aytadi buni qarang mana. Ya ayyuhallazina amanu in tansurulloha yansurkum va yusabbit aqdamakum. Ey iymon keltirganlar, agar Allohga yordam bersanglar, Alloh sizlarga yordam beradi va qadamlarni sobit qiladi. Mana Alloh yordam berishdan avval nima qilinglar deyapti? Allohga yordam beringlar deyapti. Qanday Allohga yordam beramiz? Amal bilan. O'shanda qadamlarni ham sobit qiladi deyapti. Bu degani odam yarim yo'lga borib keyin jihoddan hafsalasi bir bo'lmaydi. Ko'p ko'rasiz-da shunaqa odamlarni jihod qilib, yarim yo'lga borib hafsalasi bir bo'ladi. Nimadan ekan shu amal qilmaslikdan bo'ladi. Agar amal qilganingda qadamingni sobit qiladi deyapti. Demak, qachonki mu'min odam o'z nafsida Allohga yordam beradi, ya'ni uni hukmlariga amal qilib, shunda keyin Alloh unga yordam beradi. Shunda keyin Alloh ularni qalbini sobit qiladi deyaptilar. Ya'ni keyinchalik toyilib ketishlikdan, buzilib ketishlikdan yoki zodagonlikka berilib, dunyo parast bo'lib ketishlikdan Alloh u odamlarni asraydi. Aks holda jihod qilgan taqdirda ham inson keyinchalik buzilib ketadi. Jihod qilib ham adashib ketadi. Endi mana shu uchta shartni qilsa musulmonlar. U nima dedik? Birinchisi qo'ldan kelgancha idod, ikkinchisi Allohga ixlos, uchinchisi amal va taqvo. Ana shunda to'rinchisini qiladi endi. U nima edi? Allohim o'zing yordam ber deydi. Ko'rasizmi qachon bo'ladi bu narsa? Hozir narvon to'rinchisiga sakraydi biz odamlar. Alloh endi shu ham kam toifa odam. Allohim o'zing musulmonlarga yordam ber deyotganlar ham o'zi qancha kam deyapmiz. Lekin o'shalar ham o'zi aslida aksari to'g'ri yo'ldan kelgani yo'q. Endi tushunavering nega Alloh mana ko'pchilik istayotgan nusratni bergan yo'q. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qaraylik. Badrga chiqdilar. Idod qildilarmi qo'ldan kelgancha qildilar. Sahobalarni ixlos tarbiyalaganlarmi? Tarbiyalaganlar. Amal taqvo bormi sahobalarda? Amal taqvo bor. Ana shundan keyin Rasululloh chodirga chiqdilarda kechasi bilan duo qilib chiqqanlar. Hatto Abu Bakr radhiyallohu anhu Rasululloh yoniga kelib aytdilarki, "Allohumma Abu Bakr radhiyallohu anhu aytdilar, "Ya Rasululloh, ba'zi munashadatika robbak" yetadi ba'zi munoshada qilganingiz ham, ya'ni Robbingizga qilgan murojaatlaringiz ham shunchasi ham yetadi. Alloh sizga qilgan va'dasini ijro qiladi deb Rasulullohga tasalli bildirdilar, chunki Rasululloh shu darajada duo qildilar. Allohim, agar shu jamoat halok qilsang, yer yuzi senga ibodat qilinmaydi dedilar. Shunda Bakr radhiyallohu anhu yuqoridagi gaplarni aytdilar. Shundan keyin Allohning nusrati keldi xullas. Mana duo yolvorish qachon bo'ldi? Shu bilan bu haq bilan botil o'rtasida ajrim kuni Badr kuni sodir bo'ldi. Musulmonlar g'alaba qildilar. Agar shu shartlarni biriga putur etsa, mag'lubiyat bo'ladi. Shundan keyin odamlar bugun mana mag'lubiyat sababidan hatto diniga ishonchini yo'qotib qo'yapti deyaptilar. Shartlarni qilmayapti yuqorida aytilgan nusrat to'rtta shartini. Keyin nusrat kelmayapti. Odamlar dinidan shakka tushyapti. Ya'ni bu g'alaba keladi deganda kelmayapti-ku degan darajaga boryapti.